Yigit ekanmiz biz. O'zi ketyapti. Ha, eshikni och, chiq. Eshikni oching. Sen qayerdasan? Ay, man orqangdamanmi? Bezin bez. Qani? Ketdi mana. Ko'rsatchi. Sen ham bizdasan. Bilmayman. Eshikni och. Ketdik, yur. Eshikka olib kel Artur har bittasiga. Do'stlar, judayam qo'rqyapman. Yo'q deyapsan. Shuncha sizlar uchun erishyapmiz. Like bosib qo'yinglar. Nima yopding? Nima yopding? Xat olyapti. Men o'qishda bilmayman. O'qishda bilsam, inglizchasini bilmayman. Men ingliz tilini bilaman. Ha, bu boshqa yoqqa bor deyapti. Mana uni boshyapti. Ibikum. Bu boyagi unaga o'xshaydi. Aa, Eshikni ochma Artur, shu yerda turamiz. Artur, meni tayyorlay. Go fix the lever outside. Yop, yop, yop. To'xta, men bitta mana uni oldim. Men bosib. O'tib qoldi. Hech nima tushunmayapman. Ha, bo'ldi, orqaga yur deyapti. Och. Och. Ha. Eshik svit o'chib qolibdi. Ana yondi, ketdik. Eshikni olib ketmaysanmi? Bir protsess. Bir protsess. To'xta, men qilay bu yerda. Ha, bo'ldi, ketdik, yur. Kir. Yop eshikni. Ana. Bosib turibman bu. Yuborishmi? Ha, bir yopib qo'ysak ham bo'lar ekan. Bo'ldi. Ketdim, bo'pti men. Nimadir deb olib ketyapti. Ha, pichin ham berish kerak ekan bunga. Ana pichin. Bo'ldi, berib yubor endi. Ana pul berdi bizga. Wind up the puppet at camera 2. Don't forget to wind it during the shift. Nima qara? Shuni bildi. Yaxshi, buni odam aytgani. Men yopyapman, sovg'achini yopdim. That's it. Try not to die. Nima qilay endi? Joking. Shu yoniga borib kelay. Artur qo'rqaman, bu yoqqa. Qarang, boshqa. Eshik javob ketdi. 2000 yo'q ekan, 2000 keyin berar ekan. Evet, kimni bilasiz? Kelyaptimi kimdir ham? To'xta, mana helpni bosdi. Yonib turibdimi? O'chirib qo'y. I'm so tired of these trips my boss Bo'ldi, sends keyin me nima on. berishdi bilaman. To'xta, birinchi kameradan Ticket for tekshirish this kerak. train. Looks like they decided to save money. Bet they did. The weather outside is breathtaking, but the window in my compartment Можно is осторожно. making strange noises. Kim uni chiqmash kerak, emas chiqar-ku. Just give me a Qo'yib coffee and berishing kerak qo'shib. Yana o'zi sovg'achini chiqdi. Ha. Keyin mana bunday kameralarda qarab tur. Maylimi? Hay, burada. O'chirib tur. Bos. Bos, bos. Ey. Bo'ldi, yopdim. Ey. To'xta. Ochilsin oxirigacha, keyin. Odam qarabdi. Thank you. It's nice to be able to talk to someone sometimes. Qani, nima bo'lyapti? Nima bo'ldi? Opa. Odam. Qochsang, Artur. Mana ozgina qochib turgan. Odam. Qani? Yuribdi. Qani? Mana yo'q, yo'q. Xudo, mana. Bu yerda odam bor. Ey, och. Ey, bu yo'q, beshi. Keladi. Kamera to'syapti. Orqa yur, yur. Hadi xo'ramiga berma, odam kelib berma. Nega? Ko'zim ko'ryapman mana nimaligini. Yanga, menga 1,5 million telefon 3 million beryapti-da, hozir shishib ketyapti bu telefon. Yana ishlatilgan. Bo'pti, men ketdim. Shishib ketyapti, topib bering nahu. To'ti qayerda ruh bor, ana shu yoqqa boraman. Tasmina sochimga ko'rishga. Nima, yur, arvohni yoniga boramiz. Borib qolay bu video. Shunda qiziqroq bo'ladi-da, mana. Ey, ata qiz. O'zing boring. Boraman o'zim. 5ta? Lop. 10tasi endi uncha ancha bo'lmaydi. 11 million berasiz. Ey, ulashni aytmoqchiman. 20 million ulash. Ay, eshikni bir ochib yopmasang, bu ketmaydi. Ayam qildi 14 mingdan. Hozir 18 million. Iymon, eshikni bir ochib yopmasang, bu ketmaydi deysa. Hozir ochib yopaman. Betimga kanalga. Hech narsa yo'q. Bol ochib yopdim. Al. Nimadir bo'lyapti. Iymon, qara. Kameraga. Nimadirga ham qara. Kameraga qara. Kameraga. Kameraga qara. Xo'sh, mashinani Arvoh. To'sdi kamerani. Kamerani to'sdi. Hali, hozir. Qo'cha. Iymon, bu kamerani. Buni nima? Yopdingmi? Yopdim. Nima bo'lyapti bu yoqda? Hadeb qizib ketardi, zaradi. Aa, odam kelyapti biz tarafga. Bila, kamerani o'chirmasib turish kerak, Iymon. Ham kameraga qarash kerak, Iymon. Eshikni och. Good afternoon, kid. Bu toza. Past ekan. Pastga qaramasam. Seems normal, yet somehow it doesn't. Pastga qaramasam. Good afternoon. Many people say that Eshik yo'q deyapman. Travel a lot because of my business and decided to take train for the first time to observe the country. The weather outside Arvoh reminds me of kelmasa home. kimga qo'rqinchli very xo'roz. strange. Please pour me some coffee. That would be $15. Hozir o'tkazib boraman. 1 sekund o'tadi. Okay. Yopmay tur eshikni. Men baribir kiraman hozir. Bir bor va aka ya panski. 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 Konkurs. Konkurs ekan son. Telegram kanalimga o'tadi. Roblox akkauntida beraman. Yo'q. Yo'q, yor. Mayli. O'zingni yopmayman. Olsang yopma. Olsang yopma, olsang och. Ko'rinyapti. Mana yerda shu yo'q atrofida, mana yerlarda. Endi boring. Ben saldım, böyle kontrolünü saldım. Elektroniği. Öğreneceğiz şimdi. Ha. Ha. O'zing telefonga qilmasin, bola. Ya shuni yoniga boraman, obunachilar. Bitta sizlarda deb Yuvarding. Ayamga telefon qil. Shuni oldiga boraman. Ya shuni yoniga boraman. But I'll try. Please give me some coffee. I still have so much to clean up. Of course. Mana. Ana to'rttasini baylaman hozir. Hammasi anavi qoladi, teng qoladi. Buni yechib qo'yay buni. After I finish my shift, I will finish your miserable life. Dala uchib ketdi. Yo'q, bunaqa ketdik. Nima deb? Bo'lmasa olmayman. Tez olg'a boraman, WhatsAppni ketdi. Bela qurib ketdim. Bonski. Zalda bormisiz? Qo'rqaman. Alo. Alo, yo'q, hali qaytgan. Ana shu yoqqa borgunimcha videoni kesib turaman. 1, 2, 5 yarimlar, 6larga yaqin qaytaman. Voy bala. Ati mashinangda. Mana. Mana. Ya. Ya. Wow. Do'stlar, kimdir ham telefon qilyapti. Telefonni ko'tarmayman. Hello. What's your name? What's your name? Kaka buni ham olsin qanday? Bunisi. Menda bunaqa yo'q. Bo'pti do'stlar. Xayr. Bugungi video shuncha edi. Keyingi videolarda 99 Night o'ynaymiz. Hammaga xayrli tun. Bo'pti.